Mana bu umaq odamni besivar bu yerda. Davlat cho'lponlarimiz bilan haqsiz holatda mana shundoq sahnada uchrashishimiz bormi? Undan qanday qilamiz? Bir tosh yuragini bir o'tgandan keyin inkas rayoniga 5-5 raqamni yo'llab qo'ying, qizil qush biz guanju qiling. Yana ata yana 8-oyning 16 kuni yana Shinjong Lorus xalqaro chek shirkniki yana mush axborot e'lon qilish yig'ini elib berilish munosabati bilan Shinjongniki davlat mush to'rt cho'lponlari siz yaxshi ko'rayotgan, biz yaxshi ko'rayotgan shu to'rt cho'lponlarimiz misha yig'ilmoqchi. Endi kim kimlar yig'ilmoqchi ekanligini qanday qilaman degan vaqtida sal turib oxirida ko'z qo'yman. Endi ko'rinda hamma tayyorlik xizmatlar ishlangan turibdi. Eng avval misha mas'ul xodimlardan mush payni tayyorlik qanday bo'ldi? Bir surishtirib boqaylik. Ro'banlar yaxshimi? Obdan tudingizmi? Bilaman tinchlik. Obdan tudingiz yaxshi. Qanday bir tayyorlik xizmatlar qil yaxshimi? Tayyorlik xizmatlar bitib qoldi. Bitib qoldi. To'rt cho'lponlarni akvatdoq. Amina keldik. Amin keldik. Andan keyin ben naqsh usullar be, saz pazlar be. Mana bir qisqalik ish faoliyatdan bormi yo'qmi? Bor, bor, bor. Andan keyin Cho'lponlarimiz andan keyin olsam shu shirkat qurish munosabati bilan haqsiz sovg'atliqlarni shu faoliyat kelgan har bir do'stimizga berdi deydi. To'g'ri. Rostmi gap? To'liq beramiz. Ya mash gap ishonmayman. Shu Aynurni so'raymiz. Aynur. Yaxshi tudingiz. Bizniki riyosatchi. Davlat riyosatchimiz Aynur, undan bo'lsa mush Lobaning degani rasmiy yolg'onmi? Rost, men ko'rdim. Rasmiy kelishga planlashdan rost tuzdimi ya? Andan keyin bu to'rcho'lponlarimizni kap bo'ldi deydi Oqsuga. Kap bo'ldi, kap bo'ldi. Kap bo'ldimi? Kap bo'ldi. Andan keyin mana tayyorlik xizmatlar rostmi shu Lobaning degandek. Tayyorlik xizmatlar shunday yaxshi ishlanib bo'yatimiz. Ishxonadan keldik hozir. Ishxonada xizmatchi xodimlar shu o'ralma qaplarga qachilab sovg'at. Sovg'atliqlarni. Tayyor qilib kelib qoldik. Biz ma ahvollar qandayroq deb ma zalning o'ziga. Kelib hozir tekshirib keldinglar. Shu men ulgurib keldim buningga. Rostmi bu gaplar? Rost, yolg'onlab qolsa da chiqdi. Ko'ngildek mana yana bizniki tayyorlik xizmatlarini ait chistay. Haqiqat ishlangan turibdi, jozlarni tizib, yana 8-oyning 16 kuni yana tushdan keyin Beyjing vaqti soat 3 da yana mushu, yana Oqsuv shahri Minhua Dajudiyaniki 3-qavatga joylashgan cho'ng yig'in zalda mushu yana Shinjong Lowris xalqaro sovchi shirkatidagi axborot e'lon qilish yig'ini ep berilmoqchi. Shu munosabat bilan mishaga hammanglarni juda mushunimga yuragini besib 5-5 yo'llab aytgan har bir do'stlarimizni taklif qilamiz. Faoliyat butunlay haqsiz. Mishatga o'rnatilgan har bir nomerlarimiz haqsiz. Bekorlik sovg'atlarimiz haqsiz. Har xil sovg'atlarni tayyor qilib qo'ydik. Undan so'ng bundoq qildi. Ishxonaga berib, shunami ya? Qaysi to'rcho'lponlarimiz keldi? Yana qaysi to'rcho'lponlarimiz kelmoqchi? Undan so'ng bu shirkatni qurgan odam zot shirkatni qanday qurdi? Bir ko'rib kelamdiq. Bo'ldi. Bir ishonchingiz bormi? Boshqalarni qaylig'i shirkatni qurgandan keyin Ishonchimiz bor. boshqalarni qaylig'i Ko'rib kelam. ko'rib kelamdiq. Ko'rib Undan so'ng ko'rib kelamdiq. Undan so'ng ketqman undan so'ng. Ishxonaga keldik. Adam xili jiq tug'anda qildi. Yetishmanglar. Yaxshi tudinglarmi? Tinchlikmi? Oy! Mana bizning ey bir yaxshi tudingizmi? Obdan tudingizmi? Yaxshi tudingizmi? Tinchlikmi? Yaxshimi? Tinchlikmi? Yaxshimi? Tinchlikmi? Yaxshimi? Tinchlikmi? Arslan kam. Bizniki tordagi ismi Arslan TV. Yakandan. Sinfimiz ko'maydigan odam bormi? Bor. Yo'q, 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 yo'q juma, yo'q juma. Aram 300 ming odam ko'rdi ekan mening filmimni. Yo'q, fransiringiz 300 ming bo'lganda ko'rgan million million ko'rdi deyman. Ya, aja bir yaxshi ko'rishdik ya bugun. Ko'rishgan fursat bo'lmagan yaxshi ko'rishib oldik, ha. Yigil tug'ay yerdan ko'rshab ko'rsat oldi lekin. Oy, xili yapsiz. Men yeyishmay keldim hozir. Ha, yana ko'ngilda bizniki, ha, yana mana shu Yakenniki Arslan TV shu ism bilan, shu obraz bilan nihoyatda yaxshi filmlarni tarqitib, oshib energiyali filmlar bilan do'stlarimizning qo'llashiga erishgan bizniki Mamatchikam. Odatdagi faoliyatimizga mana bizniki Arslan kam davraymi? Davrayda. Arslan kamni taklif qildik. Andan keyin men bir kasda qopamay, ha, bu qochmayli. Men mikrofonni bir biray. Endi Arslan kamni go akib oldik. Endi yana kim kimlar keladi, yana kim kimlar kelyotidi, yana kim kimlar yotoqlarda uxlab qoldi, men chiqmay. Be, dokladni bir o'tilma bizning tuqqanlarga. Atgilik faoliyatimizda Seyjongda shuningki professor Nurgul Qodir muallim keladi. U Nurgul doktorim kelamda. Ay, yesel mana, ha, endi Undan boshqa Aqsudagi korxonalarning yetakchisi bo'lgan Bilqis xonim keladi. Yana, o Undan Yesel. boshqa Bibi Arayal degan Vanxo'miz keladi. A, kalpiniki Bibi Arayal avu Ha, to'g'ri. Bakirjonlar. To'g'ri, Ha, to'g'ri. yana bo'ladi yana. Undan keyin boshqa Mama ba. Ha, shundaymi ya? Ha, undan bo'lsa, voy, xo'psizlar, kasli o'ttamizdan kasli ya. Va ekranga chiqamiz, ma deyishiga chiqamiz. Ha, mana bizniki dangliq riyosatchimiz Aynurmi ba. Ha, demak, hammanglar ba. Atigi bir ikki xizmat bizni bir tuqqanlar bir sizlar bir gapasizlar. Nima deyishnimi aniq bilmadim. Men tuyuqsizdan bo'lib qolgan shu. Tuyuqsiz kirmaysiz. Ata, lekin shu faoliyatda sizlar bilan cho'qim o'z qarandi bir daqamda ko'rishib, o'zaro bir salom soatimizni yetkazgach, andan keyin men at lekin cho'qim bir nomer ko'rsatib berman. Xo'sh qilamiz, ha. Qilini xo'sh qilamiz, ha. Uni ko'rsatamiz. Ha, mana shunday yaxshi ishlar bor. Endi sizniki qattiq shu jafoni siz chekadigan bo'ldingiz, o'rlashtirishingiz bilan faoliyatni yaxshi qilib ketamiz, ha. Ha. Ya'ni 8 oyning 16 kuni biz mush Aqsudagi Minhua Dajida, yana 3 qavatda mana mushundoq bizning qalbimiz to'rini o'rin olgan esillarimiz bilan, mush ekranning oldidagi siz bilan naq maydonda cho'qim ko'rishimiz. Eng go'zal holatimizda, eng jo'shqin kayfiyatimiz bilan ata yana markaz vaqti soat 4 da Minhua Dajida, yana 3 qavatda sizlarni saqlaymiz. Saqlaymiz. Andan keyin ma bir odam kirab qoldi man. Mana bir undoq odamni birisi bor ekan bu yerda. Mana shu ko'rdim, mana odamlar hammasi bor mana. Bormi? Mana. Mana shu odamlar hammasi bor. Mana sovg'atni birimiz bermaymiz Tabrik og'a. Birimiz. Birimiz ham mana sovg'atlar bor. Nimda umoq mana. Bizlar yushiramiz, bizlar umoq qilinishimiz deyman. Siz bormi toiletda? Evet, bor. Balam bilamsiz, dadam bilamsiz, inim bilamsiz. Chaqchaq, chaqchaqsam ko'dirsiz-g'o. Mana tuyuqsizni ko'rib qoldim. Mana shunday gap, mana shunday umoq faoliyatlarni adlikka yaxshi ishlarni qilamiz. Undan olsa sizlarni shular saqlaymiz. Shash turib bir mush fursatni tutib olinglar. Bek topolmaganlar yoki berib qayerga berishni uqolmay qolganlar qanaqa qilamiz? Ayrim xonamga men bormoqchidim, o'rni qayerda deb uchur yozib qo'yinglar. Men sizlarga dingoyin avatib berib qilaylik. Rahmat sizlarga. Undan bir rahmat avatli. Rahmat, ha. Ko'pchilikka rahmat. Ko'pchilikka rahmat, ma'qul.